Endi yana bir yangilik sizlarga. Hozir bu yerda kolonna ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. 3 300 000dan chiqyapti kolonnalarimiz, 40ga 40. Ko'proq olsa, kelishtirib beryapmiz. Xudo xohlasa, заказ bersalaring, bulardan qilib beramiz. Saf qalinligi 208 rubl bo'lyapti, 3 300 000. Ko'proq olsa, buni ham kelishtirib beramiz. Заказ beraverasizlar O'zbekiston bo'ylab. 90lik 533 56 53 raqamlariga telefon qilinglar, заказ beraverasizlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish variantlari bor. Inshaalloh, yetkazib beramiz. Keyin опалубка bilan chiqaryapmiz, 8 300 000dan chiqyapti. Mana опалубка lar. Keyin 8 millionligi ham bor. Заказ bersalar, bundan ham qilib beramiz, xudo xohlasa. 90lik 533 56 53. 208niki 8 400 000 chiqyapti. 8 millionlik varianti ham bor. Ko'rsalaring, mana Lego, har tomonlama qalinligiga garantiya beramiz. Lego опалубка lar.